Guruchlar dirkillab turadigan, ranglari ham chiroyli chiqadigan basmati guruchdan zaytun yog'ida 1 kilo osh tayyorlab ko'ramiz. Zaytun yog'ini solib, ozgina qizigandan keyin piyozdan solib, tilla rangga kelgandan keyin go'shtlarimizni solib qovurib olamiz. O'rtacha to'g'ralgan sabzilarimizni solib, tuzli suvimizni qo'shib, ustidan ozgina zira sepib, bir kun oldin yuvib qo'ygan no'xatlarimizni qo'shib, ozgina zarchiva sepib, ustini yopib, olovni pasaytirib, yarim soatga dimlab qo'yamiz. Guruchni iliq suvda 3 marta chayib, 1 soatga yuvib qo'yamiz. No'xatlarimiz yumshoq bo'lib pishib olgandan keyin ustiga mag'izimizni sepib, yarim soat past olovda qaynatib, kerak bo'lsa ozgina suv qo'shib, olovimizni tagini ko'tarib, guruchlarimizni solib olamiz. Guruchimizni ustini yopib, par chiqishini kutamiz. 1-2 minutdan keyin par chiqishi bilan olovni past qilib 20 minutga dimlab qo'yamiz. Guruch birinchi parlanishda shunaqa bir xil bo'lib yetilib olsa, keyingi parlantirish oson bo'ladi. Guruchlarni ikki yoq tomonga ko'tarib aylantirib, ustiga qolgan tuzimizni berib olamiz. Aylantirish davomida qozonimizni tagiga ham e'tibor berib qo'yamiz. Guruchlarimizni tekislab, gumbaz holatiga keltirib, kerak bo'lsa ozgina suv berib, zira sepib, ustini yopib qo'yamiz. Olovni birinchi baland qilib, par chiqishi bilan past holatda 20 minut yarim soatga dimlab qo'yamiz. Ishlatilgan barcha mahsulotlarni va qo'shimcha ma'lumotlarni video ostida yozib qoldiramiz. Bu osh basmati guruchi hamda zaytun yog'iga bo'lgani uchun hazmi oson va yengil bo'ladi, hattoki diyetadagi insonlar ham bemalol iste'mol qilishligi mumkin. Basmati guruchdan bo'lgan oshni ham o'ziga xos ta'mi bor, lekin men uchun eng zo'ri baribir osh uchun bu alanga guruch hisoblanadi. Videoni saqlab qo'yib, oshni uyda o'xshatolmayotgan tanishlarga yuborib qo'ysanglar, endi uyda bemalol tayyorlasha oladi. Xato va kamchiliklar uchun ma'zur tutasiz. Vaqtingizga rozi bo'ling. Assalomu alaykum.